salom do'stlar siz bilan dahshat mma kanali hozirgi videodagi fmm olamidagi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz do'stlar juda ham ko'p yangi obunachilarimiz bor bu yerda bizda ma xabarlari va sifatli dublyaj bo'ladi kanalimizda qoling jang haftasi siz bilan birga bo'ldi albatta janglar va dublyajlar hammasi qanday edi pastda fikringizni yozib qoldiring sizlar uchun harakat qilishdan juda ham past ikki million olti yuz ming so'm beriladi magamed ankalayev ularni jangini bekor qilishganiga fikr bildirdi man allaqachon o'zimni bosib oldim jangni to'xtatganlaridan juda ham xafa edim raqib qo'rqib ketdi ammo yaqin orada bizda revansh bo'ladi deb o'ylayman va biz uni yo'q qilamiz qandaydir payt waker simulyatsiya qildi oxirida qilgan narsa bo'lsa bu erkakni ishi emas doktor qayerdasan deb aytdi u sahrodaman deb aytdi va undan keyin shu narsa narsalarni gapirishni boshladi jang bekor bo'lgandan keyin u manga sakrashni boshladi ishkal nima bo'ldi tugadimi biz uchrashdikmi man uni yo'q qilmaguncha bu ishhal davom etadi deb aytib o'tdi magomed ankalayev ha do'stlar juda ham noqulay vaziyat bo'ldi albatta biz bu jangni ko'rmoqchi edik ko'pchilik bu jang bekor bo'lganidan norozi edi do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring Michael Chandler bo'lsa kelajakka rejasini aytib o'tdi mani keyingi o'n ikki oyga rejam konorni nokaut qilish va Islamni nokaut qilish Islam aktagondagi yovvoyi jang qiladigan jangchilar genkler, bilan jang qilmagan va yaqin janglarda bo'lmagan uni raqiblari har doim taktika bilan o'zlarini chegaralab qo'yganlar yaqin jang uni kriptoniti deb aytib o'tdi Michael Chandler. do'stlar bilmadim Islam maqadhev hamma zo'rlarni yo'q qilmoqda shu sababdan Michael Chandler gaplarda asos bormi bormiki yo'q ammo ularda oldin ham ishkal bo'lgan shu sababdan u jangni reklama qilish uchun bu narsani aytmoqda do'stlar Michael va Islam jangi bu haqda nima deb o'ylaysiz paulo kosta bo'lsa arenada chechenlar bilan qilgan ishalig haqida gapirib berdi man bilan bog'lanma chen chen man sani o'ng qo'lim bilan uyingga yuboraman mani o'ng qo'lim endi ishlamoqda man bitta chenchenni yo'q qildim bu qo'rqoq hech narsa qila olmadi menga bu jangni bering deb aytib o'tdi kosta bo'lsa jangdan keyin gaplari shular edi Sen mag'lubiyatsiz yillar davmida ketsang keyin uch marta yaqin jangda mag'lub bo'lsang sen o'zingga savollar berasan va shubha qilishni boshlaysan chunki bu qanday ekanini esdan chiqarasan ya'ni g'olib bo'lish agar men jangdan chiqaradigan xulosam bo'lsa men o'zimni murabbiylarimga ko'proq ishonishim kerak edi O'shani biz qayta olamiz diviziondagi ochiq va motivatsiyaga ega jangchiga qarshi 10 kun qolganda divandan turib chiqdim va o'zimni formamga murabbiylarimga yetarlicha ishonmagan edim Men chempionlik darajasidagi jangchiman bunday sekin boshlay olmayman bir ikkita raund bo'lganda dunyo boshqacha jangni ko'rar edi deb aytib o'tdi usman do'stlar usmonga bu yerda nimadir deyish juda ham qiyin chunki ma'lumotlarga va manbalarga qaraganda unga boshlanishda besh raund jang taklif qilingan ekan lekin aynan usman bu narsani inkor qilgan ekan bilmadim keyinchalik nima bo'ladi ammo baribir ham usman yaqin janglarda mag'lub bo'ldi bu narsani tan olishimiz kerak shon strikland bo'lsa chimayev bilan jangga fikr bildirdi chimayevni manga yoqadigan narsa u janglarni sota oladi qandaydir sabablarga ko'ra u odamlarga yoqadi yoki yoqmaydi bilmadim man uchun la'natu katta chek u ko'p janglarniot odamlar uni ko'rish uchun pul to'laydilar ammo u bu titul jangga arzimaydi u bu jangga arzimaydi ammo biz buni qilamiz va shu yerdamiz manga uni bering man u bilan 5 raund jang qilaman va u bunga arzimasa ham u yarim o'rta vaznni qiyinchilik bilan hakamlar qaroriga ko'ra g'olib qildi bundan tashqari usman qisqa muddatda janga chiqqandi deb aytib o'tdi shon strikland shaxsan mani fikrimcha bu yerda arzishi yoki arzimasligini ufc hal qiladi va va ufc tezlik bilan chimayevni chempion qilishmoqchi va bu narsa uni haypiga hayp qo'shadi va haqiqatdan ham u ko'proq pullar ishlashga yordam beradi bunga do'stlar o'zingizni fikringizni bildiring danvay bo'lsa bu paytda islom habibni soyasidami yo'qmi shunga javob berdi man bilmayman u habib soyasida yashaydimi yoki yo'qmi bu yakshanba to'g'ri yo'nalish bo'yicha qaror qildi bola dominant edi hamma savollarni yo'q va jangni shunday tugatdi bu yerda bahona bo'lishi mumkin emas edi ya'ni jang 3 raundga bordi va volkda tayyorgarlikda vaqt yo'q edi deb bundanda zo'r g'alabani volkdek qattiq raqibuzdan tasavvur qilish qiyin edi volk bilan kimdir bunday narsani qilgani siz ko'rganmisiz agar u raqiblarni yo'q qilishni davom etsa bu boshqacha bo'ladi habibga hurmat bo'lsin lekin u uch marta titul himoyasini o'tkazgan ammo islam bundan da zo'r narsalarga erishishi mumkin deb aytib o'tdi danovay do'stlar aynan bu jangdan keyin agar islom kamarni himoya qilishni davom etsa haqiqatdan ham eng zo'r yengil vaznga aylanadi chunki habib faqat kurashda dominant bo'lib g'olib bo'lishga boli, boli, harakat qilardi lekin islom mahachev bu haykik bilan tarixni o'zgartirib bi yubordi albatta habib va islam o'rtasida hech nima bo'lmaydi deb o'ylayman ular do'stligini saqlab qoladilar lekin haqiqatdan ham islom bunday yo'nalishda ketsa habibni buyukligini ortda qoldiradi bu, bu haqida do'stlar o'zingizni fikringizni pastda bildi dream islomni добиваniya qilayotganda volkanovskiyni orqasiga taqlangan zarbalar bergani haqida islom haqida ko'p gapirishdi va konor bo'lsa bunga reaksiya bildirdi hakamlik qilish uchun juda ham qiyin jang ceng. jangni to'xtatib achkolarni yechish kerakmi lekin volk deyarli o'zida emas edi buni qilish juda ham qiyin ammo bunga sabablar bor edi yuz foiz bu narsa bo'lishi kerak emas boshni orqasiga zarbalar yomon deb aytib o'tdi konor makgregor konor chimayev jangga fikri shunday edi respekt hammasi haqiqiy keyingisi titulga jang striklan chimayevga qarshi bu buaqasizlik bo'ladi jigaryam belbog' bilan tabriklayman sani do'sting qora belbog deb aytib o'tdi konor makgregor do'stlar esingizda bo'lsa konor makgregor uni kalam ushlab derdi va uni haqorat qilar edi ammo endi uni munosabati chimayevga o'zgardi bilmadim yulduz bo'layotganidan bo'lsa kerak va haqiqatdan ham konor makgregordi qora belbog esingizda bo'lsa bu yil konor makgregor murabbiy unga qora belbog' bergan chimayevn murabbiyi bo'lsa unga jangdan keyin jigarrang belbog berdi do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring Mera mer abdilasvili bo'lsa trenirovkada roman dalidze Hamza Chimayevni finish qilgan haqida gapirib berdi biz kuchur zalda trenirovka qilayotgan edik va hamzad bizga qo'shildi u yerda men dalidze chimayev bor edi man sparing qilar edim va hech narsaga e'tibor bermas edim keyin kimdir baqirayotganini eshitdim man va hamzad aqldan ozayotganini ko'rdim u devorlarga mush bilan urar edi u u qo'lga tushgan narsani urar edi uni orqasidan roman xursand bo'lib chiqayotgan edi juda ham o'zidan mamnun edi hamzad og'riqni qoldirish uchun oyoqqa muz qo'ydi man sparing qilayotgandim buni ko'rmadim ammo bollar etib berdilar roman oyoqqa bолевoy qilgan ekan hamzat bo'lsa taqillatmagan va travma olgan hamzat taqillatishi kerak edi chunki bu faqatgina trenirovka deb aytib o'tdi de, chimayev do'stlar juda ham qiziqarli mana bu chempionlik mentaliteti va u mag'lub bo'lishni yomon ko'radi esingizda bo'lsa habib ham xuddi shunday narsani aytgandi ya'ni sparingda bitta ham raund mag'lub bo'lmaganman deb albatta chempionlar manimcha shunday quriladilar bunga do'stlar o'zingizni fikringizni bildiring paulo Costa hamzad va Usman jangi fikr bildirdi bu juda ham yomon jang edi ammo jangni ko'rganimda bundan da yomon jang bo'lishi mumkin emas edi hamzad yomon ko'rindi uchta yomon raund u yarim o'rta vazn bilan jang qildi va qisqa muddatda usman bu jangni qabul qilgandi va bu hattoki o'rta vazn emas edi usman yarim o'rta vazn hamzadni finish qilmoqchi qi bo'ldi va qila olmadi usman keyingi ikki roundda kuchli edi va uni mag'lub qildi u yomon ko'rindi Menga yana ham yomon bo'ldi chunki bu balani tez yo'q qilgan bo'lardim bu oson pullar bo'lar edi u hali tajribali jangchi emas u hamma raund energiyasini ketqazdi va raqibini finish qila olmadi u taslim bo'ldi un tayyorlanishgani bir ikki hafta bo'lganda uni yo'q qilgan bo'lardi bu hech bo'lmasa durang bo'lgandi nega chimayev titul jangini olishi kerak agar u o'rta vazn bilan jang qilgan bo'lmasa man u bilan dekabrda jang qilgan bo'lardim ammo unga katta ehtimol bilan ko'proq vaqt kerak bo'ladi tiklanishiga u rozi bo'lsa buni qilamiz deb aytib o'tdi paulo koste hamda chimayev o'zi bo'lsa shon striklan xavotir olma san keyingisan deb yozib qoldirdi albatta do'stlar bu jangdan keyingi hamma xabarlar edi bularni hammasiga o'zingizni fikringizni pastda bildiring telegram kanalimizda bular haqida juda ham ko'p gaplashmoqdamiz hammanglarni telegram kanalimizda ham kutaman yoqqan bo'lsa layk osinglr yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar yana videolar bugun chiqarishga harakat qilaman chap tomoninglarda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoninglarda bo'lsa daxshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video albatta bularni ikkalasiga kirib baho bering va layk bosing